Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Bugun 45-chi darsimizni boshlaymiz. 45-chi dars suyaklarni tuzilishida davomi hisoblanadi. Biz o'tgan darsda suyaklarni ma'lumotlarini berib o'tganmiz. Bugun esa suyaklarni tuzilish guruhlaridan qo'l suyaklarini ko'rib chiqamiz. Qo'l skeletini oladigan bo'lsak, yelka, bilak, tirsak, kaft usti, kaft panja va ikki juft yelka kamari, kurak va umrov suyaklaridan iborat bo'ladi. Umuman qo'l suyaklari haqida Davlat test markazining savollarida suyaklarni sonlaridan ko'proq nechtaligidan savol tushadi. Masalan, yelka suyagi ikkita qo'lni oladigan bo'lsak, ikkita qo'limizda bittadan jami ikkita yelka suyagi bo'ladi. Bilak suyagi esa u ham ikkitadan, tirsak suyagi ham ikkitadan. Agar bitta qo'lga nisbatan oladigan bo'lsak, kamar suyagida bitta umro va bitta kurak, keyin yelka, bilak, tirsak jami 3ta suyak bo'ladi. Kaft usti suyaklari 8ta. Demak, o'sha 3ta suyagiga jami 5ta suyagimizdagi 8 tani qo'shadigan bo'lsak 13ta bo'ladi. Kaft suyagi 5ta. Panja yoki barmoq suyaklari 12 tani, 14 tani tashkil qiladi. Chunki 4ta barmoqda 3tadan, birinchi bosh barmoqda 2tadan bo'ladi. Jami har bir qo'lda 32tadan suyak bor. Har ikkala qo'ldagi suyaklar sonini qo'shadigan bo'lsak, 64 tani tashkil qiladi. Bizda Davlat test markazining savollarida quyidagi qaysi suyaklarni yig'indisi ko'krak qafas suyaklari yig'indisiga teng deb savol tushadi. Masalan, ko'krak qafasi suyaklarini yig'indisi bitta to'sh 24ta qovurg'a va 12ta umurtqani qo'shadigan bo'lsak, jami 37ta suyakni beradi. Demak, shu joyda berilgan suyaklarni biz har birini sonini biladigan bo'lsak, qaysi o'sha variantda berilganlarni qo'shib chiqsak, o'sha umumiy yig'inda 37tani beradigan bo'lsa, biz o'sha javobni olishga haqli bo'lamiz. Keyingi ma'lumotlarimiz yelka kamari qo'lning erkin suyaklarini umurtqa pog'onasining ko'krak bo'limi bilan birlashtirib turadi. Ya'ni ular ikkita suyak qo'shilib kamarni hosil qiladi va unga yelka suyagi birikib turadi va qo'lning oson harakatlanishiga sharoit yaratadi. Oyoq skeletini oladigan bo'lsak, son suyagi har bir oyoqda bittadan, tizza qopqog'i ham bittadan bo'ladi. Katta va kichik boldir har biri bittadan, umumiy boldir suyaklari 2ta bo'ladi va bundan tashqari tovon suyagi 8ta, kaft suyagi 5ta, barmoq suyaklari xuddi qo'l suyaklariga o'xshab jami 14 tani tashkil qiladi, lekin qo'l suyaklarini umumiy yig'indisini biz 32ta dedik, oyoq suyaklari 34ta bo'ladi. Buning sababi chanoq suyagi yoki o'sha oyoq kamari 3ta suyakdan tashkil topgan, a qo'l kamari, yelka kamari esa 2ta suyakdan tashkil topgan edi va bularda qo'shimcha tizza qopqog'i suyagi bor. Shuning uchun har bir oyoqda 34tadan jami ikkala oyoqda 68ta suyak bo'ladi. İkita katta yassi chanoq suyaklari oyoq kamarini hosil qiladi. Katta har bir yassi suyak 3ta suyakni qo'shilishidan hosil bo'lgan. Jadvalga e'tibor qilamiz. Suyaklarni birikishi berilgan. Suyaklar harakatchan, chala harakatchan va harakatsiz birikadi. Bo'g'im orqali birikkan suyaklar harakatchan birikkan suyaklar hisoblanadi va qo'l va oyoq suyaklari misol bo'ladi. Chala harakatchan suyaklarga o'zaro o'sha birgalikda suyaklar orasidagi tog'ay pay orqali bog'langan bo'ladi. Bunga umurtqa pog'onasi misol bo'ladi. Harakatsiz suyaklar ham ikkiga bo'linib ketadi, chokli va choksiz. Choksiz suyaklarga yuz va chanoq suyaklari, dumg'iza suyaklari misol bo'lsa, chokli suyaklarga kalla suyaklarining o'zaro birikishi misol bo'ladi. Keyingi ma'lumotlarimiz bizda suyaklarning harakatchan birikkan joylari bo'g'im deyiladi. Bo'g'imlar orqali birikkan suyaklar, demak, birining uchi qavariq, ikkinchisining uchi botiq holatda bo'ladi va ular shu orqali bo'g'im hosil qiladi. Suyaklarning tuzilishi va o'sishi, suyak tarkibini ko'rib chiqamiz. Suyak biriktiruvchi to'qimaning bir xili bo'lib, uzun o'simtali hujayralardan yoki to'shsimon qattiq hujayralardan va oraliq moddasidan iborat bo'ladi. Masalan, suyaklar nervlar va qon tomirlar bilan ta'minlangan, sirtdan yupqa suyak usti pardasi bilan qoplangan bu pardani nomi periost deb nomlanadi. Keyingi ma'lumotlarimiz bizda jadvalda keltirilgan. Demak, suyaklarning birikishiga, tuzilishiga ko'ra turlari naysimon, g'ovak, yassi va g'albirsimon suyaklar bo'ladi. Bular orasida naysimon suyaklarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, qovagi yog'simon sariq ilik bilan to'lgan bo'ladi. Ko'migida esa g'ovak moddaning oralig'i qizil ilikdan iborat bo'ladi. Qizil ilikda qonning shakli elementlari hosil bo'ladi.
Ko'migi g'ovak o'rta qismidagi tig'iz moddadan iborat bo'lib, ichi kavak bo'ladi. Qizil o'sha qonning, ya'ni qizil qismida qonning shakli elementlari hosil bo'lishini aytib o'tdik. Uzun naysimon suyaklarga, demak, kalta naysimon suyaklarga bo'linadi. Uzun naysimon suyaklarga yelka, bilak, tirsak, son, boldir suyaklari misol bo'ladi. Kalta naysimon suyaklar va qo'l va oyoqning kaft va barmoq suyaklari kiradi. Shu joyda eslatib o'taman. Qo'lning kaft usti suyagi kalta g'obak suyakka kiradi. Kaft usti bilan kaft suyagini adashtirib, bu kalta naysimonga olib ketish xato bo'ladi. Keyingi ma'lumotlarimiz bizda yassi suyaklar. Yassi suyaklar demak, sirtqi tomondan g'ovak modda bilan qoplangan, ya'ni suyak usti pardasi bo'ladi va u g'ovak moddadan iborat bo'ladi. G'ovak modda qizil ilik bilan to'lgan bo'ladi. Demak, bu testlarda qaysi suyaklarda faqat qizil ilik mavjud bo'ladi desa, biz g'ovak suyaklarini olamiz, chunki naysimon suyaklarda faqat suyakning yuqoriga va pastki ko'mik qismi qizil ilik, qolgan qismida sariq ilik bo'ladi. Himoya va tayanch funksiyasini bajaradi. Masalan, g'ovak suyaklarga ko'krak qafasini misol qilib oladi degan bo'lsak, u hayotiy muhim organlar, o'sha yurak, o'pka, shunga o'xshash yirik qon tomirlarini himoya qiladi. Yassi suyaklar g'ovak moddasining qizil iligi qon hosil bo'lish jarayonida ishtirok etadi. Bundan tashqari yassi suyaklarga tepa, ensa, yuz, kurak va chanoq suyaklari kiradi. Keyingi ma'lumotlarimiz bizda g'ovak suyaklar, qovurg'a, to'sh, umrov suyaklari kiradi. Bular uzun g'ovak suyak hisoblanadi. Kalta g'ovak suyak esa umurtqa pog'onasi va kaft usti suyaklari. Ba'zan bizda kaft usti suyaklari bilak uzuk suyaklari ham deyiladi. Demak, ikkalovi bitta suyak va uni biz kalta g'ovak suyakka olamiz. Kaft usti suyagi, demak, qo'l suyaklari guruhiga kiradigan kalta g'ovak suyak hisoblanadi. G'alvirsimon suyaklar, g'alvirsimon suyaklar ko'proq teshikchalardan tashkil topgan bo'ladi. Yuqori jag', peshana, bosh suyagining pastki asos sohasidagi ponasimon va g'alvirsimon suyaklar kiradi. Keyingi bizadagi ma'lumotlar suyaklarning o'sishiga doir. Odamning bo'yiga o'sishi naysimon suyaklarning o'sishiga bog'liq bo'ladi. Naysimon suyaklarning o'sishi esa o'sha gipofiz bezidan ajraladigan somatotrop gormonining miqdoriga bog'liq bo'ladi. Suyaklarning yo'g'onlashuvi esa suyaklarning ustki pardasi hisobiga bo'ladi. Suyaklarning uzunasiga o'sishi esa tog'aylarning o'sishi bilan bog'liq bo'ladi. 22-25 yoshlarda odam gavdasi shakllanishi tugallanadi, ya'ni inson o'sishdan to'xtaydi. Va bu degani suyaklar ham o'sishdan to'xtash holati kuzatiladi. Suyaklarning o'sishini gipofiz bezidan ajraladigan somatotrop gormoni boshqarishini eslatib o'tdik. Lekin inson tanasida o'sish 22-25 yoshdan keyin to'xtagandan keyin somatotrop gormoni ko'p ishlab chiqarilsa, ko'proq naysimon suyaklarda o'sish yo'g'onlashish kuzatiladi. Bu akromegaliya kasalligini yuzaga chiqaradi. Keyingi ma'lumotlarimiz bizda suyaklarning kimyoviy tarkibi. Suyaklar tarkibiga ko'ra anorganik va organik moddalardan tashkil topgan bo'ladi. Demak, suyaklarning asosiy tarkibiy qismini anorganik moddalar, ya'ni kalsiy fosfat va kalsiy karbonat tuzlari hosil qiladi. Organik moddalar esa suyaklarning qayishqoqligini ta'minlab turadi. Anorganik moddalar esa suyakka qattiqlik beradi. Bundan tashqari, yosh o'tgan sayin suyaklar tarkibida anorganik moddalar miqdori oshib, organik moddalarning miqdori kamayib boradi va shuning natijasi suyak mo'rtlashib, qattiq holatga kelib qoladi. Suyaklar shikastlanganda birinchi yordam ko'rsatishni ko'rib chiqamiz, chunki suyaklarning shikastlanishi suyaklar sinishi, chiqishi yoki pay cho'zilishi bilan bog'liq jarayonlar hisoblanadi. Demak, pay cho'zilishida bo'g'im muskullari suyaklarni tutashtirib turadigan paylar cho'ziladi. Bunda shikastlangan joy shishib, qattiq og'riq paydo bo'ladi. Ba'zan qon tomirlarining yorilishi tufayli o'sha joylarda qizarish yoki qorayish holatlari kuzatiladi. Shikastlangan joyga muz solingan polietilen xaltacha yoki o'sha muzdek suvda namlangan biror mato qo'yib qo'yish kerak. Bu kapillarlardan qon ketishini to'xtatishga yordam beradi.
Keyingisi suyak çıkışı keskin hareket qilinganda suyaklarning bo'g'im chuqurchasidan kirib turgan joydan chiqib ketishi hisoblanadi. Suyak chiqishi pay cho'zilishi hatto payning uzilishiga sabab bo'ladi. Chunki pay ikkita suyakni bir-biriga birlashtirib, ular tortilib o'sha tortilgan holatda, ya'ni zichish holatda turadi va u suyaklarni chiqib ketishi hisobiga paylar cho'zilib yoki uzilib ketish holati kuzatiladi. Suyak chiqqanda ko'rsatiladigan birinchi yordam jarohatlangan bo'g'inning qimirlatmasligini ta'minlash kerak va ikkinchi holatda og'riqni kamaytirish uchun yatligan bo'g'imlarga muz yoki sovuq suv qo'yiladi va bu o'sha chiqqan suyaklar maxsus jarrohlar, travmatologlar tomonidan o'sha bo'g'imga qaytadan tushirilib to'g'rilanadi. Lekin o'sha o'zi boshimchalik qilib insonlar tomonidan buni o'sha to'g'rilamoqchi bo'lganlar payni uzilishiga yoki yirik qon tomirlarni siqilib qolishiga sabab bo'lishi mumkin. Keyin bizada suyaklarni sinishi demak jarohatlardan biri hisoblanadi. Suyak sinishi ikki xil holatda bo'ladi. Ochiq sinish va yopiq sinish. Yopiq sinish bu suyaklarning yorilishi yoki biz dars ketishi deb aytamiz. Yopiq singanda tashqi ko'rinishi bilan sog'lom suyaklardan deyarli farq qilmaydi. Kuchli og'riq suyakning singanligidan darak beradi. Birinchi navbatda suyakning singan joyining harakatsizligi ta'minlanadi. Suyaklar joyidan qo'zg'almasligi uchun o'sha joyga taxtakach bog'lab qo'yish kerak bo'ladi. Ochiq sinish xavfli hisoblanadi, sababi ochiq singan suyak g'ayritabiiy shaklga kirib, o'sha terini yirtib, tashqariga chiqib ko'rinadigan holatga kelib qolishi mumkin. Bu asosan naysimon suyaklarda bo'ladi, masalan, bilak, yelka suyagida yoki boldirson suyaklarida bo'ladi. Suyak demak, oddiyroq qilib tushuntirsak, ikkiga bo'linib ketadi. Bu ochiq sinish deyiladi va ikkiga bo'linib ketgan suyak o'sha qirra qismi zararlashi natijasida terini o'sha kesib tashqi tomonga o'sha ko'rinarli darajada chiqib qolishi mumkin. Odatda oyoq yoki qo'l suyaklarida bo'ladi. Bunday hollarda singan suyakni mutlaqo harakatlantirmaslik kerak, chunki singan suyakning qirrasi o'sha joydagi to'qimalarni, muskullarni, paylarni zararlab qo'yishi yoki yirik qon tomirlarini kesib yuborishi hisobiga o'sha bemor ko'p qon yo'qotish holatlari kuzatiladi. Qovurg'alar singanda, demak, qovurg'a suyaklari ham ma'lum bir o'sha avtohalokat yoki boshqa bir ta'sirlar natijasida sinishi mumkin. Qovurg'alar singanda jarohatlangan kishidan chuqur nafas olish so'raladi, chunki chuqur nafas olganda nafas chiqarish so'raladi. Chuqur nafas chiqarganda qovurg'alar oxirigacha tushadi va shu paytda o'sha ko'krak qafasi siqib bog'lanadi. Ya'ni bu holatda inson nafas olganda qorindan nafas olish kuzatilib, ko'krak qafasi harakatga kelmaydi. Chunki chuqur nafas chiqarish orqali qovurg'alar oxirigacha pastga tushib, uni qattiq mato bilan bog'lab qo'yganimizda u harakatga kelmaydi. Buni sababi qovurg'a singan paytda qovurg'alarni o'sha singan uchi agar biz uni ko'krak qafasini bog'lab qo'ymaydigan bo'lsak, nafas olish jarayonida harakatga kelib, hayotiy muhim organlar yuraklarga qadalib qolishi, o'pkaga yoki yirik qon tomirlarini zararlab qo'yishi hisobiga inson hayoti xavf ostida qolishi, ba'zan singan qovurg'alar yurakka tegishi natijasida inson hayotdan ko'z yumishi ham mumkin. Shuning uchun qovurg'alar sinishi bu xavfli hisoblanadi va imkon darajasida qovurg'alarni harakatlantirmaslikka demak choralar izlash kerak bo'ladi. Keyingisi umurtqa pog'onasi shikastlanganda jarohatlangan yuza masalan taxtaga insonlar yuztuban yotqiziladi, chunki yuztuban yotqizilganda umurtqa pog'onasi tananing orqa tomonida bo'ladi va u kamroq harakatga keladi. Agar orqa tomoni bilan o'sha jarohatlangan inson yotqiziladigan bo'lsa, singan umurtqaning suyaklari orqa miyani zararlab qo'yishi va orqa miya kuchli zararlanishi natijasida inson hayotdan ko'z yumishi yoki biror bir organ ishlamay ishdan chiqib qolishiga sabab bo'lishi mumkin. Miya qutsi suyaklari jarohatlangan kishi demak orqasi bilan yotqizilib, boshi biroz ko'tarilib qo'yiladi. Sababi bosh ko'tarilishining o'sha miyadagi kichik kapillar qon tomirlarini yorilishi hisobiga o'sha qon ketish natijasida bosh miyaga qon quyilishining oldini olish uchun bunaqa choralar ko'riladi. Hurmatli abituriyentlar, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.